Mejikara 99 modelda nima yengilik bo'lganda ko'pchilik so'rayotgandi, va buni ishlashini bir sizlarga tushuntirib o'tib ketamiz. Dizaynlari juda chiroyli ishlagan. Xo'p, yopadiganda bosamiz, to'k chiqishi boshlaydi. Luk back oil ulasa bo'ladi. Ochadiganda ham xuddi shunaqa funksiya, shu ikkita funksiyani ulasa bo'ladi. Back oil bilan luk ochib yopishini. Xo'p, ochadiganda bossa bagajni ochdi. O'rtani bosib tursa zavat qiladi. 3 dona knopka, bunda ortiqcha knopkasi. Bagaj ochilishi uchun zavat qilmayapti. Xo'p, mana nastroykasiga kiramiz. Nastroykasi debdi, qobiliyatni qo'shib ketishgan. O'sha ezikarlardagi oldingi kesi ochiladi, oldan uzoqlashsa o'zi avtomatik yopadigan funksiyasi zo'r ishlaydi bunda. O'sha ezikar pul ishlatganlar biladi. Shunaqa funksiya bunga qo'shib yuborishgan. Mana mana shu avto dver degani bor. Xo'p, buni yoqib qo'yamiz. Mana uchib turgan ekan, yoqamiz. Ikkinchi martasida yonadi. Sahnaga chiqib ketamiz. Xo'p. Mashinam qufladi. 2 sekund o'tar o'tmay ochvoradi. Mana uje ochvordi, sababi mashinaning ichida pejer turgani uchun ochvoradi. Shu oldan uzoqlashgan payt o'z avtomatikasi yopadi. Oldinga hech qaysi mezikarlarda bunaqa funksiyasi yo'q edi. Bo'lsa ham yaxshi ishlamasdi. Bitta ezikarniki yaxshi ishlardi. Bunda mana shu funksiyani qo'shib yuborishgan. O'zidan bunaqa zapaskasi ham bor, faqat obichniy mezikarnikidagi. Xullas, ishlashlari zo'r, ko'pchiligi tavsiya qilamiz. Sotuvda o'zimizda nalichi bor.